Assalomu alaykum qadrli kanalimiz obunachilari va biz bilan birga ingliz tilini o'rganayotgan do'stlarimiz. Bugungi darsimizda sizlar bilan birga definite articles, ya'ni the artikllari, ingliz tilidagi aniq artikllar haqida gaplashib o'tamiz. Aniq artikllar juda ham keng mavzu, shuning uchun ham bugungi darsimiz biroz kengroq cho'ziladi va asosan yozib olishdan iborat. Shuning uchun daftar ruchkangizni tayyorlang va qoidalarni yozib olishga tayyor bo'lib turing. Juda ham ko'p narsa bugungi darsimizda o'tiladi. Demak, bugungi mavzuimizda the article ishlatiladigan holatlar va ishlatilmaydigan holatlar haqida gapirib o'tamiz. Demak, bu narsani boshlashdan oldin the article haqida qisqacha ma'lumot berib qo'yamiz. The article o'zbek tiliga asosan o'sha anavi deya tarjima qilinadi, lekin aslida o'zini tarjimasi yo'q. Misol uchun the bank, bank. Yoki the man, odam. Yoki ba'zi holatlarda shu the bank, o'sha bank yoki o'sha odam deb tarjima qilishimiz ham mumkin, lekin ko'p holatlarda the article bizni o'zbek tilimizga tarjima qilinmaydi. The article qachon ishlatiladi? Qachonki dunyodagi bitta yagona narsalar bo'lsa yoki aynan bitta narsa haqida gapirayotgan bo'lsangiz, siz va sizni tinglayotgan odam o'sha narsa haqida gapirayotganingizni bilsa, the article ishlatiladi. Ya'ni o'sha ma'nosini berish uchun. Ko'pincha holatda, demak, the article this yoki that yoki these yoki those deya tarjima qilinadi. Ana va o'sha deb tarjima qilib turiladi. Endi bu holatlarni agar bilsangiz yaxshi, bilmasangiz o'rganib oldingiz. Bugungi mavzumizda asosan the article qachon qo'llaniladi, qachon qo'llanilmaydi. Aynan shu narsalarni ko'rib chiqamiz. Ekraningizda ko'rinib turgan narsalarni ekranni to'xtatib, ya'ni videoni to'xtatib, yozib olishga harakat qiling. Bu sizga albatta foydali bo'ladi. Demak, ishlatiladigan holati: okeanlar, daryolar, dengizlar, kanallar, ko'plikdagi ko'llar, qo'ltiq nomlari oldidan the article ishlatamiz. Lekin birlikdagi ko'llar oldidan ishlatmaymiz. Qaraylik. Ko'plikdagi ko'llar oldidan ishlatamiz. Misol uchun the great lakes. Lekin birlikdagi Lake Erie, Lake Geneva yoki Lake Baikal yoki Lake Tahoe deydigan bo'lsa, bularni oldidan ishlatmaymiz. Birlikdagi ko'l bo'lsa ishlatilmaydi. Ko'plikdagi ko'l bo'lsa uni ishlatilishi kerak. Demak, birinchi qoidamiz shu: okeanlar, daryolar, dengizlar, kanallar, ko'plikdagi ko'llar, qo'ltiq nomlari oldidan ishlatiladi. Mana bu misollar, bu albatta siz videoni to'xtatib olib, o'zingizni daftaringizga ko'chirib olishni unutmang. Ikkinchi holati, demak, the article tog' tizmalari oldidan. Misol uchun Alp tog'lari deymiz, the Alps. The article ishlatilishi kerak. The Andes yoki the Rocky Mountains. The article ishlatildi, bo'ladimi? Cho'qqilar oldidan esa, Everest cho'qqisiga ham intiladi, to'g'rimi? Cho'qqilar oldidan the article ishlatilmaydi. Cho'qqi ingliz tiliga mount deya tarjima qilinadi. Mount deb turib cho'qqi nomini aytsa, the article ularni oldidan ishlatmaysiz, esingizda bo'lsin. Bu demak ikkinchi ko'rinishi. Uchinchi ko'rinishiga e'tibor beramiz. Orol guruhlari. Misol uchun har xil orol, bir nechta orollar bitta nom berilgan bo'lishi mumkin. Britaniya orollari misol uchun the British Isles, the Azores, the Bahamas, juda ham ko'p tarqalgani the Bahamas. Bahama orollariga hamma borishga qiziqadi. Demak, Bahamas oldin the article ishlatishimiz kerak ekan. Birlikda yakka orol bo'ladigan bo'lsa, bitta orolni o'zi bo'ladigan bo'lsa, unda the article ishlatmaymiz. Misol uchun Greenland. Katta orollar bu ham Greenland, Madagascar, Malta. Bularni oldida the article ishlatilmayapti. Esingizda bo'lsin, demak, orol guruhlari oldida the article ishlatamiz. Orolni o'zi birlikda turgan bo'lsa, unda the article qo'llanilmaydi. Albatta, bularni daftaringizga yozib olishni unutmang. Keyingisiga o'tamiz. Cho'llarni oldida, demak, chap tarafda the article ishlatiladi. Mana yozib qo'yamiz. Uzr, xatimiz nuroq bo'lsa, the article ishlatiladi. Bu yerda ishlatilmaydi. Cho'llar oldidan ishlatamiz. Misol uchun Sahara cho'li bo'ladigan bo'lsa, the Sahara. Biz O'zbekistonda ham cho'llar bor.
o'sha cho'llarni oldin ham zar chekil ishlatishimiz kerak ekan. Ko'plikdagi davlat nomlari, misol uchun the Philippines, the Netherlands bularni oldin zar chekil ishlatamiz. Lekin davlatlar ko'pi bilan zar chekil ishlatmaymiz. Misol uchun Germaniya bo'lsa the Germany deyilmaydi. Italiya bo'lsa the Italy deyilmaydi. Yoki the New Zealand, yoki the Great Britain deyilmaydi. Great Britain o'zi ishlatiladi. Lekin istisno holatlar bor. The Sudan, the Yemen, the Ukraine. Tekstlarda ko'rib qolasiz. Bulardan tashqari yana 1-2 ta davlatlar zar chekil bilan ishlatilishi mumkin. Ularni keyinchalik tekstlar orqali yoki video orqali o'rganib olishingiz mumkin. Asosan hozir the Sudan, the Yemen, the Ukraine mana shu davlatlar oldin zar chekil ishlatiladi. O'zi umuman davlatlar oldin zar chekil ishlatmaymiz. Masalan, Z Uzbekistan demaymiz. Lekin mana bu holatda istisno. Bularni siz o'zingizga demak yodlab olishingiz kerak. Lekin agar davlatda kingdom, republic yoki union so'zi qatnashgan bo'lsa, unda biz zar chekil ishlatamiz. Ko'p bunaqa. Misol uchun the United Kingdom, birlashgan qirollik. The Irish Republic, the Irish Republic, republic so'zi bo'lgani uchun biz zar chekil ishlatyapmiz. The Czech Republic, the Central African Republic. Demak, bularning oldidan republic bo'lgani sabab z artikl ishlatishimiz kerak. Keyingisi, demak, z artikl ishlatishimiz kerak bo'lgan holatlar regionlar nomlari. Misol uchun Qrim, the Crimea. Baltic bo'yi, the Baltic. The Balkans. The European Union. Bularning oldidan demak, z artikl qo'llashimiz kerak, chunki region nomlari bular. Ala nomidan bu nomlarni oldidan zar chekil ishlatmaymiz. Misol uchun Australia. Australia ham davlat, ham qit'a hisoblanadi. Mana Antarctica, America, Africa, Europe, Asia. Bularni oldidan zar chekil ishlatmaymiz. Yakka shahar nomlari oldidan ham artikl ishlatilmaydi. Misol uchun the Tashkent deyilmaydi, the Namangan deyilmaydi, the Rome deyilmaydi. Rome, London, Athens, Namangan. Bularni oldin z artikl ishlatmaymiz, lekin istisno holat turibdi. Xuddi mana davlatlar kabi, mana mana bu yerda davlatlar kabi. Mana bu shaharlar oldidan ham z artikl ishlatilishi kerak. Misol uchun the Hague, the Hague, the city, the city. Bularni oldin z artikl ishlatilyapti. The city bu Londondagi shaharcha hisoblanar ekan. Ma'lum bir shaharlar nomlari juda ham ko'p emas. Mana qaranglar. Ko'pchilik o'quvchilar chalib qolishadi. Davlatlar oldidan zar chekil ishlatilmasa ekan, lekin bularni oldidan ishlatilar ekan. Qanaqasi bu? 95% zar chekil ishlatilmaydi. 95% xato qilmaslik ehtimolligingiz bor. 5% holatlar endi ma'lum bir davlatlar bor zar chekil bilan ishlatiladi. U zar chekil ishlatsangiz ham og'zaki nutqda muammo emas, faqat grammatika xato bo'ladi xolos. Sekin-sekin o'rganib ketasiz. Juda ham yuragi tor o'quvchilarimiz bor. Xato qilib qo'ysa, jahllar chiqadi, o'rgangilar kelmaydi. Yo, unaqa qilmanglar. Sekin-sekin o'rganib borasizlar. Endi qaranglar, mana bu struktura bor. Noun of noun, ya'ni ning biror narsasi ko'rinishdagi bu qurilma asosan, misol uchun, Jones narsalarga nisbatan ishlatiladi. Mashinaning baloni, ya'ni g'ildiragi demoqchi bo'lsangiz, the wheel of the car, the wheel of the car deyiladi. Yoki xonaning eshigi, the door of the room, the door of the room. Demak, bu yerda bo'layotgan holat xonaning eshigi deganda xona birinchi kelyapti o'zbek tilida, bu holatni almashadi ingliz tilida. Shuni e'tiborga olasizlar, ya'ni xonaning eshigi, eshigi birinchi aytasizlar. The door xonaning of the room. Demak, bu struktura aynan shu struktura. Ma'lumot berib ketdim. Bu struktura ko'rinishdagi atoqli otlar oldin ham z artikl ishlatiladi. Misol uchun, the Bay of Biscay, the Cape of Good Hope, yaxshi umid burni degan joy bor. The Gulf of Mexico, the United States, bu yerda of tushib qoldi. Amerika Qo'shma Shtatlari, the United States of America. Ofli struktura bo'ldi, demak z artikl ishlatishimiz kerak. The Republic of Ireland, Irlandiya Respublikasi deya mana atoqli otlar bilan z artikl ishlatilyapti. Endi keyingisi z artikl ishlatiladigan holati
maktab, college, university oldidan agar atoqli otlar yuqoridagi holatda bo'lsa, ya'ni noun of strukturasida bo'lsa, ishlatilar ekan. Misol uchun the college for gifted youngsters. Of o'rnida for ishlatilibdi, bu ham preposition, bu ham to'g'ri keladi. Yoki the school of business. The university of Connecticut. Ko'ryapsizlar? Of. Mana preposition bilan bog'langan maktab, college, universitet nomlari bilan the artikel qo'llanilyapti mana bu yerda. The artikel qo'llanilyapti. Lekin undan oldingi qoidaga qarasa, ishlatilmaydigan holatiga e'tibor beringlar. School, college, university agarda ismlar bilan boshlansa, unda artikel ishlatilmaydi. Ofli struktura emas. Namangan Engineering Economic Institute yoki Namangan Engineering Pedagogical Institute. Demak, bunga ham e'tiboringizni qaratib qo'yasiz, nomlar bilan ehtiyot bo'lasiz. Agar nomlar bilan boshlansa, of strukturada bo'lmasa, demak, the artikelni ishlatmasligimiz kerak. Tarixiy hujjatlar nomlari, misol uchun konstitutsiya, ingliz tilida the constitution, bill of rights, bill of rights, bu ham tarixiy hujjat hisoblanadi. The resolution, the United Nations charter. Bularni oldida tarixiy bir hujjat nomi bo'lgan sabab the article ishlatishimiz kerak. Bayramlar oldidan the article ishlatilmaydi. Navruz, Valentine's Day, Christmas, Thanksgiving. Yani bu bayramlar oldidan biz demak the article ishlatmaymiz. Urush nomlari oldidan, jahon urushlaridan tashqari, urush nomlari oldidan, jahon urushlari bunga kirmaydi. Misol uchun urush nomi the Civil War. Civil War qaysi urush desa, fuqarolar urushi. The Great War, buyuk urush. Lekin mana bu jahon urushlarida demak World War 1, 1 so'zi ishlagan uchun the article ishlatmaymiz. Lekin qanaqa holatda ishlatilishi mumkin? Agar siz buni sanoq sonida aytadigan bo'lsangiz, the first xatam juda ham chiroyli bo'lib ketdi. The first deb boshlasangiz, the first World War bo'lishi mumkin, the second World War bo'lishi mumkin. Lekin mana bu holatda bo'lmaydi. Artikelni ishlatmaymiz. Sanoq sonlar oldidan artikel ishlatilmaydi debdi. Ko'pchilik xato qilishadi. Men misol uchun kitobning betini aytayotganda 5-bet deyishmoqchi bo'lishadi-da the page 5 deyishadi. The page 10 deyishadi. Bu xato narsa, ehtiyot bo'lasizlar. Page 5. Sanoq sonlar oldidan ishlatmaymiz. The artikel ishlatilmaydi. Ehtiyot bo'lasizlar. Xo'sh, endi keyingi qoidamiz e'tibor beringlar. East, west, south, north, ya'ni sharq, g'arb, janub, shimol va undan keyin ot kelsa, the article ishlatilmaydi. Misol uchun, Janubiy Afrika, South Africa, the South Africa deyilmaydi. South Korea, Janubiy Koreya, Janubiy Afrika. North America, Shimoliy Amerika. South America, Janubiy Amerika. West Germany, Germaniya g'arbiy qismi, g'arbiy Germaniya. Bularni oldin the article ishlatilmaydi, lekin istisno qilib ko'rsatyapti, ehtiyot bo'lasizlar. The East, yoki the West End. The East, the West Indies. Endi mana bu istisno holatga e'tibor beringlar. The East End, the West End bu Londonga tegishli, ya'ni sharqiy g'arbiy tarafi degan ma'noni anglatadi. Bular bilan the article ishlatiladi. Bu Londonning bir qismi. The East and the West Indies deydi. Bu Osiyoning quyi qismi, ya'ni Indoneziya, Indoneziya deb yozilgan hamda Indoneziya atroflaridagi hudud, the East and the West Indies. Bularni oldidan the article ishlatiladi. Bu geografik holat bo'lyapti. East, West, South, North ot bo'lib kelsa, ular oldin the article qo'llanadi. Aynan o'zi kelsa, North o'zi kelsa yoki ofli strukturada bo'ladigan bo'lsa, unda the article ishlatishingiz kerak. South plus country bo'ladigan bo'lsa, ya'ni Southdan keyin mamlakat ishlatiladigan bo'lsa, the article ishlatmaymiz. Misol uchun the West degani g'arb. Sharq demoqchi bo'lsa, the East, the Middle East, o'rta sharq. O'rta sharq, the north of Spain,
İspanya'nın şimali degan ma'noni anglatyapti. Demak, bular bilan ham z artikel ishlatamiz. Lekin bular ot bilan kelganda z artikel ishlatilmayapti. Keyingisi east, west, south, north deyapti. Yo'nalishni bildirib, ravish bo'lib kelgan holda ular oldidan artikel ishlatilmaydi. Ishlatmaymiz. Misol uchun asosan yurmoq fe'li bilan bo'lishi mumkin. Shimol tarafga yur desangiz, go north deyapti. Mana birinchi misolga e'tibor bersangiz. Go north. Shimolga yur. Mana bu harakatni ifodalayotgani uchun, harakatga yo'nalish berayotgani uchun z artikel ishlatmayapmiz. Lekin mana bu yerda ot bo'lib kelgani uchun fe'lni izohlamayapmiz. He lives in the north. U shimolda yashaydi. Bu yerda ot bo'lib kelyapti. North o'shaning uchun ham biz demak z artikel ishlatishimiz kerak. Mana bu yerda ham o'zi keldi-ku, nimaga z artikel ishlatilmadi deysiz mumkin oldingi qoidaga moslab. Bu yerda bu fe'lni izohlayapti, ya'ni go fe'li bilan kelyapti. Shuning uchun ham biz northni o'zini ishlatdik. Adverb bo'lgani uchun. We will drive east dedi. Haydamoqam qarang. Biz sharqqa haydaymiz deb. We will drive east demak, z artikel ishlatilmaydi. Chunki yo'nalishni bildiryapti. Shuning uchun ham z artikel qo'llamaymiz. Keyingisi maydon ko'chalari va shoh ko'chalar nomlari oldin z artikel ishlatilmaydi. Ishlatilmaydi. Misol uchun ko'cha street so'zini ko'rsangiz, z artikel qo'llamang. Avenue so'zini ko'rsangiz, z artikel qo'llamang. Maydon, maydon deylik, square. Square so'zini oldin, demak z artikel qo'llanilmaydi. Shu narsalarga e'tibor berasiz. Keyingisi name of place plus airport debdi. Z artikel ishlatmaymiz. Airport so'zini ko'rsangiz, station so'zini ko'rsangiz, castle so'zini ko'rsangiz, abbey so'zini ko'rsangiz, z artikel ishlatmasligingiz kerak. Agar nomi bilan kelsa, Gatwick Airport, Paddington Station, Namangan Airport, Edinburgh Castle, Westminster Abbey bo'lib kelyapti. Bu holatda biz artikel ishlatmaymiz. Television, z television demaymiz. Qachon deyishimiz mumkin? Televizor nazarda tutsak, televideniya ma'nosida z artikel ishlatilmaydi. The television in Uzbekistan is not good. Televideniya unchalik yaxshi emas O'zbekistonda deb. Bu noto'g'ri. Televideniya bilan biz z artikel ishlatamiz. Lekin radio bilan z artikel qo'llaniladi. I heard a good program on the radio deyapti. Radioda yaxshi bir o'zbekcha sesim kelmayapti. Yaxshi bir dastur eshitdim deyapti. Demak, z artikel radio bilan ishlatiladi, lekin televideniya bilan ishlatilmaydi. Is there anything interesting on television tonight? Bugun televideniyada biror bir qiziq narsa bormi deyapti. Shu holatlar. Demak, restoranlar, bu yerda mehmonxonalar, restoranlar, barlar, qovoqxona deydi. Bu haliga ichkilik bozlik bo'ladigan joylar, bar deysizmi? Bar bir turi. Sinema, ya'ni kinoxonalar, teatrlar, muzeylar, galereyalar oldidan z artikel ishlatamiz. Mana bu misollar daftaringizga yozib oling. Aynan shu so'zi bo'lsa yoki nomi bo'lsa z artikel ishlatishingiz kerak. Xor, orkestr, pop gruppalari nomlari oldidan ham z artikel qo'llaymiz. U aynan mana shu so'zlar bo'lishi shart emas. Nomi bo'lsa bo'ldi, z artikel ishlatishingiz kerak. Gazeta nomlari va kemalar oldidan artikel ishlatiladi. Oddiy misol The Titanic. Ko'pchilik Titanic deyishadi, Titanic emas. The Titanic, the article ishlatishimiz kerak. Keyingi qoidamizga e'tibor beramiz. Newspaper, mana bu yerda ham newspaper yoki ship deyish shart emas. Bu yerda nomni o'zini ishlatishingiz z artikel. Agar o'sha narsa yoki gazeta yoki kema bo'ladigan bo'lsa z artikel ishlatishingiz kerak. Endi z artikel qiziqroq holati bor. Otni familiyani, ya'ni odamni familiyasini ko'plik shakli bilan z artikel ishlatilsa, misol uchun Fayziyev mana familiyam bo'ladigan bo'lsa, ko'pligini yasab shu s qo'shing. Fayziyev hamda z artikel ishlatsam, z Fayziyevs bo'lsa, Fayziyevlar oilasi degan ma'noni bildiradi. O'zingizni familiyangizni ko'plik shaklini yasab, z artikel bilan ishlatsangiz, aynan shu familiyalar a'zosi bo'ladi. Mana bu yerda misollar albatta yozib oling, bu sizga foydali bo'ladi.
Agar da the article singular noun bilan keladigan bo'lsa, bu albatta u oilani nazarda tutmaydi, boshqa odamdan ajratish uchun. Qarang, ikkita odam orasidagi suhbat. We have two Mr. Smiths. Which do you want? Deyapti. Bizda ikkita Mr. Smith bor. Qaysi biri kerak deyapti. I want the Mr. Smith. The article ishlatyapti otini. Who signed this letter? Mana bu xatni xatga qo'l qo'ygan Mr. Smith kerak deyapti. Misol uchun ingliz tilini o'qitadigan Farhod desa the Farhod who teaches English bo'ladi. Aynan shu holatda biz artikl ishlatishimiz kerak ekan. Oxirgi qoidamiz titul nomlari avvalidan quyidagi holatda the artikl qo'llanilmaydi deyilibdi. Demak, birinchi o'sha mansabni, ana undan keyin ismni aytsa, the artikl ishlatilmaydi. Misol uchun Lord Oliver, Captain Cook, Lord Langford, Admiral Nelson. Lord, Admiral, Kapitan, bular hammasi mansab bildiruvchi so'zlar. U yoqdan keyin ism kelgani uchun the artikl ishlatilmayapti. Lekin qolgan titul nomlari agar noun of noun strukturada bo'ladigan bo'lsa, the artikl ishlatilishi kerak. Ism bo'lmasa deyapti. The Duke of York, the Duchess of Kent. Demak, bu so'zlarning ma'nosi Duke, gersak, gersaginya, duchess hisoblanadi. The Earl expected, the Captain ordered, the praise the Lord. The Lord, the artikl ishlatilyapti. Sabab ism yo'q. O'shaning uchun ham the artikl qo'llanilyapti. Demak, bugungi mavzuyimiz aynan shulardan iborat edi. Bu darsdan keyin albatta sizlarga mashq yuboramiz. Shu mashq orqali iloji boricha o'zingizni, demak, bilim va ko'nikmalaringizni yaxshilab sinab olasiz. E'tibor uchun rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. O'zingizni ehtiyot qiling.